Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bugungi she'rimizning nomini "Qaniydi yaratganim bersaydi shifo" deb nomladim. E'tiborlaringiz uchun oldindan katta rahmat. Dunyoga keldim bo'lib nogiron, so'zlay desam yo'qdir tili zabonim. O'ynolmadim chopqillab tengqurlarim qatori, hatto tuzukroq barmoqlarim yo'qdir taom yeyishga. Qaniydi yaratganim bersaydi shifo. Qalbim yig'lab ulg'aydim faqat aravalarda, yo o'rganman olmadim chiroyli bir husni xat. Havas qilib men ham doim maktabni, katta bo'ldim ko'p yaxshilar yordamida. Qaniydi yaratganim bersaydi menga ham shifo. Shunda ham shukurdaman, nolinmadim hech. Sevinaman har tong nafas olib uyg'onganimga. Kun ko'pdir tevaragimda muruvvatli insonlar juda. Ulg'aydim esimdan chiqib hatto yolg'izligim ham. Qaniydi yaratganim bersaydi shifo. Gar shifo bersa til zabonimga, birinchi yod olardim men ham Qur'onni. Har kuni chin dildan ibodat qilib, bari xastalarga sog'liq tilardim. Qaniydi yaratganim bersaydi shifo. Shifo bersa qo'l oyog'imga, birinchi xabarin olardim o'zimdek xastalardan. O'zim yemasamda shirin taomni ularga yedirib qo'yardim o'z qo'llarim bilan. Qaniydi yaratganim bersaydi shifo. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.